Kuchli bo'z bo'ri, butun o'rmonning eng zo'ri. Polvon ham o'zimizdan mana shu qo'shni qishloqqa turadi. Boshidan sal issiq o'tganini hisobga olmaganda o'zi zo'r urishadi. Faqat kechqurun yaxshi uxlaydi-yu. Kunduzi ana shunaqachin tirnobka qilib nima qiladi-da, ish qilib yaxshi. O'zi yotib o'zi turadigan polvonlardan ish qilib. Boyovoy. Nima deyapti u? Mana bu nima deyapti? Ko'pchilik aytadi ukol urgansan deydi-da. Yo'q. Tirnovkani avuch bilan qilish kerak. Tolka заниматься. Yigitni zo'ri Arnold Schwarzenegger hayratda. O nima deyapti? Qo'lni tagi nima deyapti, ha? Bomba anakonda. Yeah! Bag'ish shoshma. Tashakkur. Salom alik. Salom ber. Salom, salomlash. Rahmat, молодец, qoyilman. Молодец, bos. Ur, onangni dirdik. Yo'q qil raqibni. Yo'q, raqib yo'q. Tamom, всё. Raqibning umriga zomin. Tamom, молодец, блядь. Baqish. Давай. Tartas ikki yonga, ikki shoshma, shoshma. O, блядь. Qara, shoshma, baqish. Yigitimni dummasiga ukol qilgan qizni bu dunyoda удалить, u dunyoda сохранить qilaman. Yirtaman! Dummasiga tegmaydi! Разбор, разбор, разбор. Yirtaman! Qaysi biring sakrading, ha? Bularniki alohida chiqibdi, qara. Tomirni ham zo'r chiqaribdi. Kapelnisiga bitta tushadi-da. Yo kasalmikan ha? Baraka selmi. Bo'lishi mumkin. Давай, разбор, разбор. Ye, ye, ye. Qayerda xato qildik, Temirtish? Endi bular tolka боец, professional zalda shug'ullanadigan bolalar-da. Gulistonda zal bormikan? E, конечно, Saxovat 4-etajda S Fit Pro bomba zal ochilgan. Sharoitlari ham chotki. Qizlarniki ham bormi? Albatta, женский отдельный, мужской отдельный, bomba anakonda. A trenerlari nima deyapti? Trenerlari. Nimasidan qo'rqasan bularni? Yorib tashlayman hozir bular. Bo'ldi, yig'lamang. Bo'ldi, tamom, yig'lamang deyapman. Men hech kimga bir şey qilganim yo'q edi-ku. Yig'lamang, tamom. Bo'ldi, yig'lama. Everybody,